بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizlar, biz Allohdan madad so'ragan holda bugun yangi bir suhbatimizni boshlaymiz. Alloh taoloni Al-Akram, Al-Karim ismlari haqida suhbatlashamiz biiznillah. Alloh taoloni Al-Akram ismi Qur'onni eng birinchi nozil bo'lgan oyatlarida zikr qilinadi. Alloh taolo Nabiy sallallohu alayhi vasallamga o'sha Hiro g'orida birinchi marta vahiy nozil qilgan paytida shunday deb xitob qiladi. Iqra bismi robbikallazi xalaq. Xalaqal insana min alaq. Iqra va robbukal akram. Alloh taolo aytadiki, seni yaratgan Robbing ismi bilan o'qi. U seni alaqdan yaratdi. Ya'ni alaq nima bu? Onani qornida embrionni rivojlanish bosqichlaridan biriga aytiladi. Bizga ma'lumki, embrion onani qornida shakllanayotgan paytida 4 ta stadiya bosqichdan o'tadi. Birinchisi nutfa, keyin alaq, keyin mudg'a, keyin undan keyin inson shakliga keladi. Demak, ana shu alaqdan yaratganligini Alloh taolo zikr qildi. So'ng aytdiki, sen Robbing Al-Akram bo'lgan zot dedi. Bu oyatlar ustida biz tafakkur qilsak, juda ham bir qiziq haqiqatlar kelib chiqadi. Birinchisi, Alloh taolo yaratganligini zikr qildi. Robb ismi bilan yaratganligini zikr qildi. Biz agar o'zimizni yaralishimiz haqida bir tafakkur qilsak, inson juda ham bir ko'rimsiz narsadan yaralgan. Jirkanch, shahvat suvi. Qizig'i bir o'ylab ko'rmaganmizki, inson mana shu millionlagan spermatozoidlardan u onani bachadoniga yetib borgan yagona hisoblanadi. Undan tashqari millionlagan urug'lar halok bo'lgan yo'lda. Alloh taolo uni tanlab oldi shuning ichidan. Keyin uni nutfa o'laroq joyladi. Alloh taolo bu yerda zikr qilayotgan alaq so'zi nima ma'noni bildiradi? Zuluksimon qon talashgan, onani bachadonining ichiga yopishgan, osilib turgan narsaga aytiladi. Ya'ni bitta so'zda shuncha ma'no bor va bu ma'nolar hammasi embrionni qanaqa holatda turganligi va uni tarkibi nimadan iboratligi va ko'rinishi nimaga o'xshashi, zulukka ya'ni. Shunigacha ta'riflaydi. Ajib, ya'ni ajib. Alaqning hajmi 2 mm tashkil qilar ekan, ya'ni mikroskopik narsa, ko'zga ko'rinmaydi deyarli. Shunaqa bir ko'zga ko'rinmas bo'lgan narsadan yaratganligini Alloh taolo zikr qildi va qanaqa shaklga olib keldi Alloh taolo uni. Bosqichma-bosqich qanaqa shaklga olib keldi. Masalan, qurbaqa bilan insonni agar rivojlanish jarayonini tomosha qiladigan bo'lsak, farqiga bormaymiz bu ikkalasini. Xunuk ko'rinadi bizga. Lekin Alloh taolo shunaqa bir xunuk ko'ringan narsadan shunaqa go'zal narsani yaratdi. Inson go'zal suratda yaratildi va butun maxluqotlarning ichida eng go'zali hisoblanadi. Nimaga endi Alloh taolo shuncha insonga ato qilgan narsalarini, ya'ni zikr qilib bitta so'z bilan, xalaqa, ya'ni insonni yaratganligi bilan bizni tafakkurga chaqirdi va keyin o'zini akrom deb tanishtirdi. Al-Akram degani inson so'ramagan narsalarni ham ikrom qilib beruvchi degani. Inson bu ne'matlarni so'raganmi? Biz masalan yaralishimizdan oldin Allohdan bizni shunday shaklda yaratgan, bizga falon ne'matlarni bergan, bizni bunday ko'rinishda qilgan, bizni o'g'il bola qilib yaratdi yoki qiz bola qilib yaratdi deb so'raganmizmi? Yo'q, so'ramaganmiz. Lekin Alloh taolo bizni so'ramasimizdan oldin bizga shunday bir shakl ato qildi, bizga ruh ato qildi, bizga tafakkur qilishimiz uchun aql berdi, his qilishimiz uchun qalb berdi. Ya'ni bu ne'matlarni sanasak hisobi yo'q. Agar Robbingning ne'matlarini sanaydigan bo'lsang, hisobi yo'q deydi Alloh taolo. Buni hisobi yo'q. Birgina yuzimizdagi ne'matlarni o'zini sanasak, nihoyatda buyuk ne'matlarning ichidaligimizni tushunamiz. Bir tafakkur qilaylik. Ko'zimiz. Ko'zda millionlagan rangni ajratuvchi megapiksellar mavjud. Uzoq bilan yaqinni farqiga boramiz. Ranglarni farqiga boramiz va ko'zda shunaqa bir murakkab proses bor, mana operatorlar yaxshi biladi. Fokus to'g'rilash degan.
protsess bor. Kamerada masalan uzoqdan yaqinga fokusni to'g'irlaganingizda orada bunda qotib qoladi. Nimaga qotadi? Bu juda murakkab jarayon bo'lganligi uchun kamera qiynaladi. Lekin bizning ko'zimiz, bir o'ylab ko'raylik. Uzoqqa qarab turib, yaqinga qaraganingizda qotadimi ko'zingiz ko'rishi? Yo'q, qotmaydi. Ko'zdagi megapiksel bilan biron kamera chiqmadi hali shu paytgacha. Eng texnologiyalar rivojlanganda ham. Ko'z shunaqa bir ne'matki, ko'z sababli inson orzu-havaslarni qiladi. Ko'z bo'lmasa, ko'rmagan narsasini havas ham qilmaydi odam. Ko'z bilan Alloh taolo bu dunyoning go'zalliklarini ko'rsatdi. Ko'zlar quvonadi qaraganda. Birgina farzandimiz tug'ilganda unga qarab ko'zimiz quvonadi. Ko'z ne'matini hammamiz bilamiz, bu bebaho ne'mat. Lekin bilamizmi, Alloh taolo bu ko'zni atrofida uni himoya qiluvchi narsalarni ham yaratib qo'ydi. Masalan, qosh masalan ter tushganida yoki suv tushayotganda ko'zni atrofidan o'tib ketadi. Qosh bunaqa aylantirib suvni tushiradi, ko'zga kirib ketmasligi uchun. Kipriklarimiz masalan chang to'zondan ko'zni ehtiyot qiladi, refleks bilan haydab turadi changni. Bu ko'z ichkarida joylashganligi, suyak turganligi zarba bo'lganda, yiqilganda ko'zga tegmasligi uchun himoya vazifasini bajaradi. Yoki burunlarimiz haqida hech tafakkur qilganmizmi? Burun bu orqali biz kislorodni nafas olamiz, hayot manbai bo'lgan filtr vazifasini bajaradi. Ya'ni tashqaridagi changlarni ichkariga kirgizmaslik uchun burun o'zida ushlab qoladi. Ichkariga toza havo kirishi kerak. Ya'ni bu ushlab qolgandan keyin biz tozalab tashlashimiz uchun bir mishiqqa aylanadi bu. Buni hammamiz bilamiz. Keyin e'tibor bersak, burunda mana shu yergacha suyak, buyog'i yumshoq yaratilgan. Bu ana shu yig'ilib qolgan axlatni tozalash uchun, tozalab tashlash uchun yumshoq qilib yaratilgan. Tasavvur qilaylik, masalan, shu yergacha suyak bo'lganda nima qilardik hozir? Qanaqa tozalardik buni? Bu nihoyatda har bir narsani o'lchovi bilan yaratgan zotni sanoatida bu, ya'ni nihoyatda mukammal, go'zal suratda yaratilgan insonni ko'rinishi va bu ko'rinishini go'zalligidan tashqari har bitta narsa funksional yaratgan. O'zini funksiyasi bor, ya'ni o'zini vazifasi bor. Behuda yaralgan narsa yo'q. Burun shu bilan birgalikda haroratni mo'tadil qilib ichkariga kirgizib berish vazifasini ham bajaradi. Masalan, sovuqda sovuq havoni ichkariga iritib kirgizadi. Tashqaridagi haroratni ichkariga ta'sir qilmasligi uchun. Ya'ni bizning ichkarimizdagi haroratimiz 36 gradus. Tashqaridagi haroratdan ta'sirlanmasligi kerak. Shuning uchun qishda masalan burunlar qizarib qoladi. Nega qizaradi? Sovuq havoni isitish uchun burundagi qon tez aylanadi, shuni hisobiga burun qizaradi. Qani burun orqali biz hidlarni sezamiz. Bu hidlarni sezishlik qanchalik foydaligini bilamizmi? O'z misol uchun o'ylasak mana. Odam uyda gaz chiqqanini bilmasa, hidi bo'lmasa qayerdan biladi? Qancha xatarlarni sezasiz. Masalan, aynib qolgan narsani hiddan bilasiz. Ha, buni yeb bo'lmaydi, aynigan deysiz. Burunni qanchalik ne'matligini bilamizmi? Mana eshitish qobiliyati qanchalik buyuk ne'mat bu. Bayon, ya'ni inson nutqi, so'zlash qobiliyati, fikrini izhor qilishi, bayon qilib berishlik qanchalik buyuk ne'mat. Mana shu ne'matlarni biz hech Robbimizdan avval so'raganmizmi? Yaralishimizdan oldin bizga mana shunday narsalarni ber, menga nutq so'zlashim uchun og'iz kerak, til kerak. Menga bu dunyoni ko'rib, unda harakatlanishimiz uchun ko'z kerak, burun kerak, quloq kerak. Bu narsalarni so'raganmizmi hech? Yo'q, so'ramaganmiz. Lekin Alloh taolo bizga so'ramasimizdan avval berdimi? Al-Akram degan. Al-Akram bo'lgan zot biz so'ramasimizdan oldin beradigan zot. Karim, Al-Karim bo'lgan zot. Nima so'rasangiz beradigan. Bu ikkita ism asosiy farqi shunda. Ya'ni Al-Karim bo'lgan zot nimaki so'rasangiz shuni beradi. Bermaslikka hayo qiladi. Mana bir hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar birontanglar duo uchun qo'llarini ko'tarib Allohdan iltijo qilib so'raydigan bo'lsa, Alloh o'sha bandasini qo'llarini bo'sh qaytargani hayo qiladi dedi. Bo'sh qaytargani hayo qiladi. Ya'ni ijobat qiladi degani. Alloh taolo oyatlarda mana bizga xitob qilib aytadiki, va qala robbukum ud'uni astajib lakum. Robbinglar aytadiki, menga duo qilinglar, ijobat qilaman dedi. Mana Sahih Buxoriyda kelgan hadisda ham Alloh taolo kechani oxirgi 3-qismida dunyo osmoniga tushishligini xabar beradi. Xitob qiladiki, qani menga duo qiluvchilar bormi? Duolarni ijobat qilay.
Qani mendan so'raydiganlar bormi? So'raganini beray. Qani gunohlariga istig'for aytuvchilar bormi? Gunohlarini kechiray deydi. Har kecha bu davom etadi. Har kecha. Bu Alloh taoloni karimligidan. Alloh taolo undan so'rovchilarni yaxshi ko'radi. Unga duo qiluvchilarni yaxshi ko'radi. So'ramaydiganlarga g'azab qiladi. Bu haqida ham hadis bor. Alloh taolo undan so'ramagan bandasiga g'azab qiladi. Demak, al-akram bo'lgan zot biz biron bir ne'matga loyiq bo'lishimizdan avval bu ne'matni ato qiluvchi bo'lgan zot. Biz gunohlardan tavba qilmasimizdan avval bizlarni ne'matlar bilan ikrom qilgan zot. Alloh taolo shunday karami keng bo'lgan zotki, mana yer yuzida qanchadan qancha zulm qilayotgan, zolim bo'lgan, gunoh ma'siyatlarning ichida yashaydigan bandalar bor. Alloh taolo ularga ham ne'matlarini ato qilaveradi. Ularga ham farzand beradi. Ularni ham ana shu dunyo lazzatlaridan foydalantirib, ularga ne'matlarni ato qilaveradi. Karamidan bu. Alloh taoloning karimligidan bu. Karim bo'lgan zot shunday. Inson shuncha ne'matlar berilganiga qaramay, Alloh taologa isyon qiladi. Hali aytganimizdek, uni alaqdan yaratdi, shahvat suvidan yaratdi. Tug'ilgan paytida gapirishni bilmasdi. Alloh taolo unga o'rgatdi gapirish. Uni aqli yo'q edi. Alloh taolo aql berdi unga. Aqlini shakllantirib, rivojlantirdi. Yurishga ham o'rgatdi, harakatlanishga ham o'rgatdi, bayon, nutq qilishga ham o'rgatdi. Keyin u katta bo'lib nima qiladi? Minbarga chiqib olib, Allohning diniga qarshi chiqadi. O'ylab ko'r, bir kim o'rgatdi senga nutq? Kim yaratdi? Yaqinda shahvat suv emasmidi? Onani qornida bosqichma-bosqich kim seni shakllantirib dunyoga keltirdi? Shuni o'ylamaydim. Odam o'zini o'zi yaratib olganmi? Hali bir oyatda aytadi-ku Alloh taolo. Am xuliqu min g'ayri shay'in am humul xoliqun? Ular o'zlaridan o'zi yaralib qoldimi? Yoki o'zini o'zi yaratib oldimi deydi Alloh taolo. Har qanaqa inson biladi-ku, ya'ni kim yaratgan seni desa Alloh deydi. Xo'p, Alloh yaratganligini bilar ekan inson. Endi Allohga qarshi chiqadimi? Allohning diniga qarshi chiqadimi? Qo'rqmaydimi inson? Qo'rqmaysizmi? Yoki sizni Robbingiz karimligiga aldab qo'ydimi? Ya ayyuhal inson ma gharraka bi robbikal karim. Alloh taolo aytadi. Ey inson, seni karim bo'lgan Robbingdan nima aldab qo'ydi? Nima aldab qo'ydi? Nima inson shuncha gunoh qilsa ham azob kelmayotganligi aldab qo'ydimi insonni? Ya'ni Robbim karim, agar men Robbim huzurida bir yomon odam bo'lganimda menga azob kelardi. Menga bu ne'matlar kelmasdi deb aldanib qoldimi inson? Inson bilmaydimi-ki, ertaga o'lim degan narsa bor. Qabrga kirish degan narsa bor. Hisob kitob degan narsa bor. Qiyomat kuni degan narsa bor. Nahotki bu narsadan g'ofil bo'lsa inson. Karim bo'lgan zotni karomiga aldandimi? Yaxshilik qilaverganiga Alloh taolo sizga ne'matlarni yog'dirib beraverganiga men gunoh qilaversam bo'lar ekan deb o'ylab qoldingizmi? Qaysi bir odam o'zidagi biron bir organni sotaman deydi. Qanchaga baholaysiz? Misol uchun ko'zingizni yoki quloqingizni, burningizni yoki tilingizni. Inson masalan tanasini qaysi a'zosini sotadi? Agar inson shikoyat qilsa-ki, menda u yo'q, menda bu yo'q, menga buni bermagan Robbim, uni bermagan deb shikoyat qilsa, o'ziga bir nazar solsin. Qaysi ne'matlarini inkor qiladi u? Fa bi ayyi ala'i robbikuma tukadziban? Robbillarning qaysi ne'matlarini yolg'onga chiqarasiz deydi Alloh taolo. Shuncha ne'mat bo'lib turib ham Allohga shikoyat qiladi odam. Bu ne'matlarni inson o'zi so'ramagan ne'matlari, so'rashim xayoliga kelmagan bo'lardi. Shundoq berilganligi uchun odam qadriga yetmaydi. Subhanalloh deysiz. Alloh taolo bizga bergan zohiriy ne'matlardan tashqari shunday ne'mat ato qildiki, aql, tafakkur qilishimiz uchun. Bu koinot ustida tafakkur qilish uchun va Robbimizni ma'rifatiga yetishimiz uchun Alloh taolo aql berdi. Qalb berdiki, bu qalb bilan ana shu hidoyatga kelishimiz uchun. Va ilm berdi. Ya'ni bu ilm deganda biz birinchi o'rinda shar'iy ilmni tushunamiz. Payg'ambarlar yuborib, kitob nozil qilib, bu kitob orqali bizga ilm ato qildi. Allamal insana ma lam ya'lam. Insonga bilmaydigan narsalarni ta'lim berdi Alloh taolo.
Karomni ziddi pastkashlik hisoblanadi. Chunki karomda faqat saxovat tushunilmaydi. Masalan, karim deganda faqat saxovat tushunilsa, bizning insonlarning muomalasini o'rtasida o'zi karim ismi barcha go'zal xulqlarni o'z ichiga oladi va buni ziddi pastkashlik hisoblanadi. Ya'ni inson nafaqat bir mol dunyosini qizg'anishligi, balki bir shirin so'z ham qizg'anadigan odamlar bor-da. Bir tabassum qilib qo'yishga ham qizg'anadi. O'sha narsaga ham baxillik qiladi. Lekin karim bo'lgan sifat bu har taraflama eng go'zal sifatlar degan. Alloh taolo biza bilan eng go'zal muomalani qiladi. Lekin banda afsuski bu muomalaga kufr bilan javob beradi. Noshukrlik bilan, nonko'rlik bilan javob beradi. Alloh taoloning karomidan shuki insonga yengil bo'lgan amallari uchun buyuk ajrlarni va'da qildi. Masalan, bir zikr haqida tafakkur qilsak, zikr juda ham oson bo'lgan narsa. Zikr uchun inson pul sarflamaydi, kuch-quvvat sarflamaydi. Biron bir joyga safar qilish kerak yo'q. Bir joyda o'tirib ham zikr qilib o'tirsa bo'ladi. Til eng charchamaydigan organ. Bu haqida ko'p gapirganmiz. Lekin Alloh taolaning va'dalariga e'tibor bering. Tarozda eng og'ir bo'lgan narsa dedi. Dengiz ko'pigichalik gunoh bo'lsa ham kechiriladi dedi. Osmonlar va yer o'rtasi ajriga to'lib ketadi dedi. Alloh taoloni zikr qilishlikni shu darajada yuqori martaba ajr mukofotlari bilan mukofotlashini va'dasini berdi. Lekin biz aksarimiz shu narsadan g'ofilmiz baribir. Nima uchun Alloh taolo bunaqa oson qildi buyuk bo'lgan ajrlarni? Karimligidan. Alloh taolo bizlarni hidoyatga kelishimizni xohlaydi. Alloh taolo bizni gunohlardan tavba qilishimizni xohlaydi. Va bizga shunaqa bir muddat beradiki, kimlargadir 50 yil, 60 yil, kimlargadir 70, 80, 100 yil umr beradi. Va bu muddat ichida qani bir tavba qilarmikin bandam? Solih amallar qilarmikin? Qaytarmikin deydi. Bu karimligidan Alloh taolo bizni azoblamayotganligiga aldanib qolmaylik. Alloh taolo o'zini karomidan bizga shunchalik rahimli, mehribon. Bir hadisda, bu hadis Imom Buxoriyda kelgan, Ibn Abbos radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis qudsi deyiladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar bir inson bir hasanatda niyat qilsa, ya'ni bir yaxshi amalni, solih amal niyat qilsa, lekin u amalni bajara olmasa, Alloh taolo huzurida komil hasanat deb yozadi. Qarang, uni qilgani yo'q. Shunchaki niyat qilgan edi, lekin amalga oshira olmadi. Alloh taolo huzurida komil hasanat deb yozadi. Endi bu hasanatni niyat qilib keyin amalga ham oshirsa, Alloh taolo 10 baravardan 700 baravargacha deb yozadi. Va undan da ziyoda qilib berish mumkin ajrini. Nimaga ziyoda qilib beryapti? Karomidan. Va agar bir banda yomon bir amalni niyat qilsa, bir gunoh, ma'siyat ish qilaman deb yo'lga chiqsa-yu, yarmida shu niyatidan qaytsa, Alloh taolo hasanat deb yozadi. Nimaga hasanat deb yozyapti Alloh taolo? Bu solih amal qilmadi-ku. Gunoh ish niyatida ketyapti. Yo'ldan qaytdi xolos, lekin Alloh taolo hasanat deb yozadi. Qarang. Endi bir gunohni niyat qilsa va uni amalga oshirsa, Alloh taolo bitta gunoh deb yozadi. Va bu gunohdan tavba qilsa, uni ham o'chiradi. Qarang. Akrom bo'lgan zot qanday bo'lgan zot? Karim bo'lgan zot qanday ham saxovat egasi? Qanchalar bizga rahimli, mehribon bo'lgan zot. Alloh taolo insonni mukarram qilib yaratdi. Mukarram qilib yaratdi. Bunga mana oyatda keladi: "Va laqad karramna bani adama va hamalnahum fil barri wal bahr." Dar haqiqat biz insonni mukarram qilib yaratdik deydi Alloh taolo. Va uni yerda ham, suvda ham ko'tarib yurdik. Ya'ni yerda ham, suvda ham sayohat qiladi, harakatlanadi. Va razaqnahum minat tayyibat. Uni tayyib bo'lgan narsalar bilan rizqlantirdik deydi Alloh taolo. Va faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Va aksar ko'p narsalardan insonni biz afzal qildik deydi Alloh taolo. Haqiqatan Alloh taolo qanday qilib bizni mukarram qildi? Biz shu haqda o'ylaymizmi? Alloh taolo odamni yaratishidan oldin malaikalarga, farishtalarga men yer yuzida o'zimni xalifamni yarataman dedi. Xalifa degani bu o'rinbosar degan. Ya'ni Allohning hukmi bilan boshqaradigan banda degan. Va uni o'z qo'lim bilan yaratdim dedi. Insonni o'z qo'lim bilan, ya'ni alohida e'tibor berilgan insonga.
va o'z huzurimizdan unga ruh pufladik dedi. Ruh puflanishi xos bo'lgan maxluq ekanligi buni. Va unga bilmagan narsalarni ta'lim berdi. Alloh taolo unga o'zi ilm ta'lim berdi. Va allama Adama al-asma'a kullaha. Odamga Alloh taolo hamma narsani ismini o'rgatdi. Va hatto maloikalar bilmaydigan narsani o'rgatdi. Maloikalardan so'raganda maloikalar subhanaka biz sen o'rgatgan narsadan boshqa narsani bilmaymiz dedi. Alloh taolo Odam alayhisalomga san aytgin deganda Odam alayhisalom har bir narsani nomini aytib ketdi. Maloikalar lol qoldi. Va Alloh taolo maloikalarni sajda qildirdi odamga. Ikrom o'laroq, hurmat, ehtirom o'laroq. Va butun olamlarni insonga xizmatga qo'ydi. Butun olam insonga xizmat qiladi. Mana quyosh bo'ladimi, oy bo'ladimi, yer yuzidagi daraxtlar, o'simliklar, bulut, shamol, suv, yomg'irlar, hattoki hayvonlarni Alloh taolo yem qilib qo'ydi bizga. Halollab qo'ydi. Ularni ustida biz haydab yuramiz, ularni ishlatamiz, chorvada, boshqa narsada. Butun dunyoni insonga Alloh taolo bo'ysuntirib qo'ymadimi? Yerni bo'ysuntirib qo'ymadimi? Inson yerni chopadi, ekin qiladi, o'stiradi. Undan har xil nabototlarni o'stiradi, mevalar chiqadi, sabzavotlar. Undan yeydi odam. Alloh taolo osmondan tushirgan suvni shirin qilib qo'ydi. Hani uni ichganda lazzat bilan odam rohatlanadi. Sho'r qilib qo'ymadi shuni. Ne'matlar haqida buni tafakkur qilmaydi. Insonga Alloh taolo shunaqa darajada ikrom qildi. Shunaqa darajada ikrom qildi. Insonni eng aqlli mavjudot qildi yer yuzida. Mana shu aqli bilan insonlar shaharlar quradi, sanoatlar qiladi, yer yuzini obod qiladi. Ayrimlar barbod ham qiladi. Shu aqlini shu narsaga ishlatadi. Va undan tashqari Alloh taoloning eng buyuk ikromi bandasiga, insonga, ya'ni oxiratda jannatni va'da qilgani. Agar biz Alloh rozi bo'ladigandek, Alloh istagandek yashaydigan bo'lsak bu dunyoda, Alloh bizga abadiy bo'lgan, tugamaydigan jannat bog'larini va'da qildi. U yerda nafslar istaydigan barcha narsa bor. U yerda biz orzu ham qilib ko'rmagan, hayolimizga ham kelmagan, ko'zlar ko'rmagan, quloqlar eshitmagan ne'matlar bor. Bu narsani boshqa maxluqotlarga Alloh taolo va'da qilmadi. Biz bilamizki, hayvonot bu oxiratda tuproqqa aylanadigan narsa, yo'q bo'lib ketadi. Lekin inson yoki jahannam o'tiga ketadi, yoki jannat bog'lariga. Alloh taolo yo'qdan bor qilgan bu inson abadiy bo'lgan jannatga erishish mumkin. Qanday buyuk ikrom bu? Akrom bo'lgan zotdan berilgan. Mavzuyimizning eng muhim bo'lgan nuqtasiga keldik. Qanday qilib Alloh taologa bu ismlar bilan ibodat qilamiz? Biz o'sha ko'rsatuvimizning boshida hadis zikr qilgandik. Inna lillahi 99 isman 100 illa wahida man ahsaha dakhala al-jannah. Alloh taoloning 99 ismi bor, bir kam 100 ta. Kim uni ihso qilsa jannatga kiradi. Ihso degani Alloh taoloning ismlarini hammasini hisoblab chiqib, uni Allohga nisbat berib, uni ma'nolarini o'rganib va mana shu ismlar bilan Allohga ibodat qilish tushuniladi. Al-Akram, Al-Karim ismlar bilan Allohga qanday ibodat qilamiz? Birinchisi, Allohning xos bo'lgan muhabbat bilan yaxshi ko'rishligimiz. O'zi inson zotan unga yaxshilik qilganlarga muhabbatli bo'lishi uni fitratida bor o'zi. Moyil shu narsaga. Ya'ni biz mana insonlar o'rtasidagi muomalamizda ham bizga kimdir yaxshilik qilsa, yaxshilik bilan javob bergimiz keladi. To'g'rimi? Kimdir bizga qachondir qanaqadir yaxshilik qilgan bo'lsa, nafaqat shariatda, har qanaqa sistemada yaxshilikka yaxshilik bilan javob berish kerak deydi. Buni insof deb nomlanadi. Insofdan emas, bir yaxshilik qilinsa-yu, u yaxshilikka tupurib ketsa deyiladi, to'g'rimi? Ya'ni biz bu avvaldan suhbatlashgandik, bir odamga ko'p yaxshilik qilinsa-yu, u odam hech qanday siz bilan muomala ham qilmasa, umuman u yaxshiliklaringizni tan olmasa, o'zim qildim desa, bunaqa odamga nima deyiladi? Nonko'r deyiladi. Noshukur odam ekan deydi. Bunaqa odam umuman bir jamiyatda hurmati yo'q bo'lgan odamga aylanadi. Lekin biz e'tibor bermaymizki, ko'pchiligimiz Allohga nisbatan shunday muomala qilmayapmizmi? Alloh taolo bizga shuncha yaxshiliklarni ato qildi. Mana hozir bildikki, Alloh bizni yo'qdan bor qildi. Bizni kichkinaligimizdan, zaifligimizdan quvvatga kirgizdi.
shuncha behisob ne'matlarni ato qildi. Tanamizni o'zida bo'ladimi, atrofimizda bo'ladimi, butun dunyoni bo'ysuntirib qo'yishi bilan bo'ladimi? Qancha ne'matlarni esladik. Shuncha ne'matlarni ato qilgan zotga biz nima qilib javob beryapmiz? Bir odam bizga yaxshilik qilsa, umrbod qarzdorman deb bilamiz. Lekin nimaga Allohga nisbatan o'zimizni qarzdordek his qilmaymiz? Nimaga Allohning ne'matlarini his qilmaymiz o'zimizda? Shunchalik g'aflatga tushdikmi? Shunchalik g'aflatdamizmi? Demak, birinchisi Alloh taoloni yaxshi ko'rish. Inson mana shu ne'matlarni Allohdan kelayotganligini his qilsa, o'z-o'zidan yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rmasa iloji yo'q. Ikkinchisi, faqatgina Allohdan so'rash. Faqatgina undan umid qilish. Umidlarini Allohgagina bog'lash. Mana bu ikkinchi sharti. Chunki agar inson Alloh taoloni Al-Karim deb taniydigan bo'lsa, ya'ni o'ta saxovatli mulk egasi, ya'ni hamma narsani mulki Allohning qo'lida bo'lgan zotni tanisa, undan boshqa hech kimdan so'ramaydi. Undan boshqa hech kimdan so'ramaydi. Ya'ni akrom bo'lgan zotdan so'rayman deydi. Undan ko'ra karim, undan ko'ra saxovatliroq, undan ko'ra bag'ri kengroq hech kim yo'q deydi. Uchinchisi, inson toatda jiddiy jahd qilishligi va ma'siyatlardan o'zini uzoq tutishi. Mana bu akrom bo'lgan zot bilan muomala qilishda insonni mana shunday yo'l tutishi. Hali aytganimizdek, karim bo'lgan zotga ma'siyat bilan javob berilmaydi, balki toat bilan javob beriladi. Chunki u bizga behisob ikromlar qilgan. Beshinchisi, banda karim bo'lishga haris bo'lishi. Alloh taolo karim zotmi? Ha, mana shu sifatni inson o'zida shakllantirishi kerak. Shu sifat bilan sifatlanishi kerak. Zero Alloh taolo o'zini sifatlarini bandalarida asarini ko'rish xohlaydi. Bunga juda ko'p dalil bor, Qur'onda ham, sunnatda ham juda ham ko'p dalil bor. Sizlar bir hadisda keladi. Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ar-Rahman bo'lgan zot rahamlilarga raham qiladi deydi Alloh taolo. Yerdagilarga raham qilinglar, osmondagi zot sizlarga raham qiladi. Mana al-jazaa'u min jinsil amal. Jazo, mukofot amalni jinsidan bo'ladi. Ya'ni siz qanday sifat bilan sifatlansangiz, sizga ana shunaqa muomala qilinadi degan. Va ahsin kama ahsanallohu ilayk. Senga Alloh ihson qilgandek ihson qilgin. Innalloha yuhibbul muhsinin. Alloh muhsin bandalarni yaxshi ko'radi. Ya'ni bu nimaga dalolat qiladi? Mana shu ihson sifati bilan sifatlangan degan. Sifatlangan degan. Mana hadisda keladi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizga aytadiki, innalloha rafiqun yuhibbur rifqa. Alloh o'zi rafiq bo'lgan zot, rifqi yaxshi ko'radi. Ya'ni bandalarni bu rifq sifati bilan sifatlanganini yaxshi ko'radi. Mana Abu Bakr radhiyallohu anhu ga nisbat qilib nozil bo'lgan oyat deydi ulamolar, sizlarning ichingizlarda fazl egalari infoq qilmayman deb qasam ichmasin, balki kechirimli bo'lsin. Alloh sizlarni kechirishini xohlamaysizlarmi dedi. Ya'ni Alloh sizlarni kechirishini xohlaysizlarmi? Sizlar ham kechirimli bo'linglar degani. Bu sifatlar bilan sifatlaniladi degan. Xuddi shunga o'xshab bu yerda ham Alloh taolo bizga shuncha ikrom qilgan ekan. Alloh taoloni biz karim deb bildik. Biz o'zimiz ham mana shu karom sifati bilan sifatlanishimiz kerak degan. Bu degani saxovatli bo'lish kerak. Insonlar bilan muomalada karim bo'lish kerak degani. Bir hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, humul akhsaruna va robbil Ka'ba, humul akhsaruna va robbil Ka'ba يوم القيامة الأكثرون إلا من قال في عباد الله هكذا وهكذا وقليل ما هم. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir hadisda aytibdilarki, Ka'bani Robbisiga qasamki, oxiratda eng ko'p ziyon ko'ruvchilar, Ka'bani Robbisiga qasamki, oxiratda eng ko'p ziyon ko'ruvchilar deb bir necha marta qaytardilar, boylik egalaridilar. Boylik egalari. Illo kim ziyon ko'rmaydi desa, Nabiy sallallohu alayhi vasallam hakada va hakada, ya'ni mana shunday qilib, bunday qilib infoq qilgan kishilarni tashqaradilar. Ya'ni boy bo'lishlik kimga ziyon qilmaydi? Agar u kishi boyligini o'ngga chapga infoq qilgan bo'lsa dunyoda. Demak, infoq ihson degan narsa bu biz, ya'ni mu'minlar, musulmonlar kasb qilish kerak bo'lgan sifat bu. Nihoyatda muhim bo'lgan sifat bu. Nimaga? Infoq qilgan odam o'zi asli oxiratiga o'tkazgan odam. Bu odam birovga emas, o'ziga foyda qilyapti birinchi o'rinda.
oxiratdagi hisobiga o'tkazyapti. U albatta jannatda uni mevasini, hosilini ko'radi, samarasini ko'radi. Boshqa bir hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, al-mu'minu g'irrun karim val fajiru khibbun la'im. Mo'min kishi sodda dil bo'ladi, karim bo'ladi, bag'ri keng, saxovatli bo'ladi. Lekin fojir odam ayyor bo'ladi, pastkash bo'ladi. Mo'min odam sodda dil bo'ladi. Aldanib qolish mumkin. Nimaga? Chunki boshqalardan yomon gumon qilmaydi-da u. Misrda bo'lgan voqea deb eshitdim. O'zi Misr ahlini juda ham bir shunaqa soddadil xalq deyshadi o'zi. Bir masjidga bir janoza uchun tobut ko'tarib mayit olib kirilgan. Keyin janozasini o'qishdan avval jamoat ichida kimgadir qarzi bormi bu mayit deganda bir odam chiqib aytadi, menga qarzi bor deydi. To'lab qo'ysin birinchi deydi. Rozi emasman deydi. Haligi Misr ahli juda ham bir qalbi anaqa yumshoq bo'lgan xalq bo'lgani uchun haligi odamni iltimos qilish boshlashadiki, ya'ni rozi bo'lgan, shu birodaringdan rozi bo'lgan, endi o'lganda hozir bunaqa qilmagin, bunaqa demagin desa, yo noroziman deb turaveradi. Keyin masjid ahli pul yig'ish boshlaydi, masjid ichida necha pul qarz deb pul yig'ish boshlab, haligi odamga pul yig'ib berishadi, haligi odam rozi qilib namoz o'qishadi, janoza namozi o'qishadi. Janoza namozidan keyin hech kim tobutni ko'tarib olib chiqib ketmayotganmish-da endi. Ichini ochib qarashsa, ichi to'la g'ishmish, ya'ni tobut ichi. Odamlarni aldab pulni. Endi masalan kimdir aytish mumkinki, haligi shuncha musulmonni bittasi lo'q qilib ketdi degan gap bo'lish mumkin-da, endi ko'chani tilda aytganda. Lekin mu'minlar shunaqa bo'ladi. Mu'min sifati sodda dil, ishonuvchan bo'ladi u. Ya'ni boshqa birodarlardan unaqa yolg'onni kutmaydi-da. Musulmon birodarlardan yolg'onni kutmaydi, chunki u ayyor emas. Mu'min sifati shunaqa, ayyor emas. Karim. Bu sifatni yuksak darajada ko'rsatib bergan kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning sifatlarida keladi, o'ta karim bo'lgan. Rasul sallallohu alayhi vasallam kim nima so'rab kelsa, hech narsasini ayamagan. Hech narsasini. Kim masalan ilm so'rasa, talab qilib kelsa, ilm bergan. Nima savol so'rab kelsa, savoliga javob bergan. Erinmasdan o'tirgan shu narsada. Bir odam mana hadisda keladi, qo'ylarni hammasini so'raganda Nabiy sallallohu alayhi vasallam ikki tog' o'rtasidagi hamma qo'ylarni berib yuborgan. Haligi odam o'zini qavmiga borib aytadiki, Muhammadga iymon keltiringlar. U xuddiki faqirlikdan qo'rqmaydigan odamdek tarqatyapti deydi. Rasulullohning saxovati, karimligi shu darajada bo'lganki, shamolga o'xshatishgan hattoki. Shamol bilsangiz, hamma yoqqa kirib, hammani o'zi bilan bahramand qiladi. Shunday mana Rasul sallallohu alayhi vasallam ikromlari, yaxshiliklari hammaga yetib borgan biiznillah. Alloh taolo shunday bir barakotli qildi kishini. Biz payg'ambarimizga o'xshashlikka haris bo'lishimiz kerak, chunki Alloh taolo u kishini bizga usvatun hasana dedi. Ya'ni sizlarga eng go'zal ibrat dedi. Bir hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar menga Uhud tog'i tilla qilib berilganda edi, 3 kun mobaynida uni hammasini tarqatib yuborgan bo'lardim, illoki qarzim uchun ozginasini olib qo'ygan bo'lardim dedilar. Uhud tog'i jaliga tilla. Ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallamning karomi shu darajada bo'lganki, faqir, miskinlarni, muhtojlarni ko'proq o'ylaganlar o'zlaridan ko'ra. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Abu Talha ansonlarning ichida Madinada eng saxovatlisi, eng badavlati bo'lgan ekan. Shu kishi uni bir bog'i bo'lgan, Bayruha degan, o'sha Madinada Nabiy sallallohu alayhi vasallam masjidlarini to'g'risida bo'lgan ekan. Rasululloh ko'pincha suv ichgani kirar ekan bog'ga. Ana shu qarang, toyib bo'lgan suvlari shirin bo'lganligi uchun Rasululloh yaxshi ko'rgan ekan shu suvdan ichishni. Bir kuni oyat nozil bo'ladi. Oyat qarang. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sizlar o'zingizlar yaxshi ko'rgan narsani infoq qilmaguninglarcha yaxshilikka erishmaysizlar degan oyat nozil bo'lganda, Abu Talha radhiyallohu anhu Rasululloh oldiga kelib aytadiki, ya Rasululloh, Alloh taolo sizlar yaxshi ko'rgan narsani infoq qilmaguninglarcha yaxshilikka erishmaysizlar deyapti. Meni eng yaxshi ko'rgan narsam shu bog'im deydi. Bayruha bog'im deydi. Shuni Alloh yo'lida infoq qilmoqchiman. Sizga beraman deydi. Siz Alloh rozi bo'lgan o'ringa sarflang deydi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam bax deydilar, ya'ni zalika malun robih deydilar-da, ya'ni seni aytgan so'zlaringni eshitdim deydilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Va o'ylaymanki deydilar,
ey Abu Talha, uni qarindoshlaring orasida tarqatganing yaxshi deydilar. Shunda Abu Talha bo'ldi, shunday qilaman deydi, qarindoshlarining orasida tarqatadi. Aytmoqchi bo'lganim, sahobalarni qarangda, saxovatini shu darajadaki bir oyat nozil bo'lgan zahoti shunga amal qilishga haris. Ya'ni eng yaxshi ko'rgan narsasi bilan yana infoq qilishga haris bo'lyapti. Biz endi yaxshi ko'rgan narsamiz yod tursin, chekkada yotgan narsani bergimiz kelmay qoladi. Kerak emas, ishlatilmagan narsani ham. Auzubillah. Ibn Qoyyim rahimahulloh Alloh taologa Al-Karim ismi bilan ibodat qilishda insonni karamli bo'lishligiga 10 ta martabani zikr qiladi. Qiziqi, biz o'ylaymizki, inson karim bo'lishi deganda mol dunyosini infoq qilishda saxovatli bo'lishini tushunamiz. Lekin bu saxovatni o'zi martabalari ko'p ekan. Ibn Qoyyim rahimahulloh 10 ta martabasini sanayapti. E'tibor beraylik qaring. Birinchisi deydi, inson jonini tikishi deydi. Biz bilamizki, o'zi infoq qilishlik, sadaqa qilishlikda inson o'ziga suyuklik bo'lgan narsani tikadi. Alloh uchun beradi, ya'ni Alloh uchun beradi. Bu mana shu Alloh uchun beriladigan narsani eng afzallaridan deyapti. Ibn Qoyyim bu inson jonini tikishi deyapti. Ya'ni Alloh yo'lida jonini tikishi deyapti. Va bu eng oliy martaba. Eng oliy martaba, chunki inson uchun jonidan ko'ra shirinroq narsa bormi? Ikkinchisi al-judu bir-riyasa, ya'ni inson o'sha rahbarligi bilan saxovat qilishi, unga berilgan mansab, martaba bilan insonlarga yaxshilik qilishi, yordam berishi, insonlarni qiyinchiliklarini yengil bo'lishiga sababchi bo'lishga harakat qilishi. Ya'ni bu narsa Alloh tomonidan berilgan ikrom, ne'mat, buni Alloh rozi bo'ladigan o'ringa sarf qilish. وَبِتَّغِي فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ deydi Alloh taolo. Ya'ni senga berilgan narsa bilan oxirat diyorini istagin deydi. Uchinchisi, inson o'zini rohatini, komfortini, kuch-quvvatini sarflashi. To'rtinchisi, bu ilmni sarflash, Alloh yo'lida ilm tarqatish. Bu ulamolar aytgandek, mol tarqatishdan ko'ra oliyroq martaba hisoblanadi. Chunki ilm moldan ko'ra sharafliroq deydi ulamolar. Sahobalardan biri bir to'da odamlar o'tirganda kelib, masjidda Rasulullohni meroslar tarqatilyapti, bormaysizlarmi degan, hamma shoshib masjidga kirsa, darsga o'tirishgan bo'ladi. Meros tarqatilmayapti desa, payg'ambarlardan dinor, dirhamlar meros qolmaydi, ulardan ilm meros qoladi deydi-ku. Demak, bu dinor, dirhamlardan ko'ra azizroq bo'lgan, ulug'roq narsa, sharafliroq narsa. Bu narsani tarqatish mana bu Alloh yo'lida qilinsa, demak, yuksak narsa ekan. Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Beshinchisi, inson o'zini mavqei, statusi deymiz-ku, o'sha tanish bilishlari orqali saxovat qilish. Mana kimnidir puli bo'lmasligi mumkin, lekin tanish bilishlari bo'lishi mumkin. Mana shu tanish bilishlar orqali kimgadir foydasi tegishi mumkin. Mana shu foydasini o'zi ham saxovat ko'rinishi bo'ladi. Bu ham bir infoq, sadaqa o'rnida qabul qilinar ekan, qarang. Va hatto shafaat qilish mumkin, ya'ni kimnidir himoyasiga olib unga yordam berish mumkin, ya'ni uni himoya qilish mumkin, yonini olish mumkin. Mana shu narsa ham demak infoq o'rnida qabul qilingan. Oltinchisi, inson o'sha turlarga ko'ra badani bilan sadaqa qilishi. Badan bilan sadaqa qilish qanday bo'ladi? Buni bir hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam tushuntirganlar. Inson har bir bo'g'ini uchun sadaqasi bor deydi. Biz bilamizki, inson tanasida 360 ga yaqin bo'g'im bor. Buni har bittasini sadaqasi bitta namoz bilan ado bo'ladi. Bu qaysi namoz edi? Ya'ni duho. Ertalab quyosh chiqqandan keyin bir nayza barobarida ko'tarilganda quyosh 2 rakat namoz o'qishlik mana shu 360 ta bo'g'inni sadaqasi hisoblanadi. Ikkita insonning o'rtasida adolat qilishlik bu sadaqa dedilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Kishini markabiga o'tkazib qo'yish, ya'ni oti tuyasiga ko'tarib o'tirishiga yordam berishlik ham sadaqa dedilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Yoki bo'lmasa unga yuklarini ko'tarishiga yordam berishlik sadaqa dedilar. Toyyib kalima bu ham sadaqa dedilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Va namozga bosilgan har bir qadam sadaqa dedilar. Yo'ldan bir ozor beradigan, insonlarga ozor beradigan narsani chetga surib qo'yish sadaqa dedilar. Qarang, biz tanamiz bilan har qanaqa insonlarga manfaat keltiradigan, zarardan chetlatishga sabab bo'ladigan har bir tanamiz bilan qilinadigan amalimiz
Allohning huzurida sadaqa ekan. Sadaqa o'rnida qabul qilinadi. Bu narsaga ko'p hadislar keladi, sahobalarning hayotidan ham ko'p misollar keladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam hatto bir tabassumni sadaqa dedilar. Bir birodaringlarga tabassum bilan qarashinglar sadaqa dedilar. Sahobalar mana aytadi, biz berishga pulimiz bo'lmasa, insonlarga sadaqa qilgani pulimiz bo'lmasa, bozorga chiqardik, salomni keng tarqatardik. Yo'lda ko'rgan musulmon birodarlarimizga salom berardik. Mana shu bilan sadaqalar qilardik deydi. Ya'ni Alloh taolo bizga shunday bir sadaqotlar uchun imkonlar bergan ekan, subhanalloh. 7-si al-judu bil ird. Mana shu narsa meni hayratga soldi. Haqiqatan bir ajib bir narsa-da, ya'ni. Abu Damdama radhiyallohu anhu aytadiki, men tong ottirsam shunday duo qilardim deydi. Allohumma innahu la mala li atasaddaqa bihi alan-nas. Mana deydi, insonlarga sadaqa qiladigan molim yo'q deydi. Vaqat tasaddaqtu alayhim bi'irdi. Sha'nim bilan sadaqa qildim deyapti. Ya'ni nima degani bu? Kim agar meni haqorat qilsa, kim menga tuhmat qilsa biron bir narsani, haqqimni halol qildim deyapti. Bu degani haqqimdan kechdim degani. Mana shu haqqi insondagi narsami? Uni berishi, ya'ni uni ham sadaqa qilish o'rnida bo'lyapti. Tushunyapsizmi? Haqqidan kechiyoryapti. Haqqidan kechiyor. Ya'ni bu degani ertaga qiyomat kunida ham men so'ramayman bu narsani degani. Haqqim halol degani. Mana sadaqani shunaqa turi ham bor ekan. Subhanalloh. Insonni bunaqa sadaqa qilishligi ko'nglini pokligi, qalbini osoyishtaligidan deyapti. Odamlar bilan adovatdan xalos bo'lganligidan-da qalbida bir mo'min bandalarga bir g'illig'ashlik yo'qligi. Birodarlarga nisbatan g'illag'ashliksiz yashashlik juda katta narsa ekan bu narsa. Qani buni infoq qilishlik o'rnida biz hozir suhbat qildik, bu narsa haqqidan ketishlik degan narsa sadaqa o'rnida qabul qilinyapti. 8-si sabr, bardosh, ko'z yumishlik bilan sadaqa qilish. Va bu martaba nihoyatda sharafli martaba. Bu sohibiga nihoyatda ko'p foyda keltiradigan va nafsini ko'proq boshqarishga yordam beradigan martabalardan biri hisoblanar ekan. Bu ham karom ichiga kiryapti, qarang. Insonlardagi ko'ngliga yoqmaydigan bir sifatlarga sabr qilishligi. Mana bu narsa bilan sadaqa qilish ham bor ekan. 9-si go'zal xulq, husn xulq bilan insonlarga sadaqa qilish va bu sabr martabasidan ham yuqori darajadagi martaba, chunki husn xulq uchun jannat va'da qilindi va tarozda eng og'ir keladigan narsa deyildi va husn xulqli odam kunduzlar ro'zador, kechalari qiyomda turgan odam kabi deyildi. Ya'ni bu haqida juda ko'p hadislar kelgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, la tahqiranna minal ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka wajhuka munbasitun ilayh. Biron bir ma'ruf bo'lgan yaxshilikni haqir sanamanglar, kichkina sanamanglar. Hattoki bir birodaringlarga ochiq yuz bilan yuzlanishi ham deyaptilar. Ya'ni bir birodarimizga kulib tabassum bilan, ochiq chehra bilan qarshi olishligimiz unga sadaqa bo'lar ekan. Va nihoyat 10-si insonlarning qo'lidagi narsani tark qilish. Odamlarning qo'lidagi narsalarni istamaslik. Qalbi bilan ham bu narsaga talpinmaslik. Zotan o'zi Alloh taolo bizani bu insonlardagi chiroyli mashinalar bo'ladimi, hashamatli qasr binolar bo'ladimi, bu narsalarga ko'z tashlamaslikka buyurdi. Xossatan bir oyatda Alloh taolo payg'ambariga aytadiki, "Va la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi" dedi. Ya'ni biz ularni fitnalash uchun bergan vaqtinchalik bo'lgan bu dunyo matohlariga ko'z tashamagin deyapti Alloh taolo. Ko'z tikmagin. Ya'ni bu vaqtinchalik matoh o'rnida berilgan narsa va bu fitna o'laroq sinov uchun berilgan, u havas qiladigan narsa emas degan. Ya'ni unga qarab havas qiladigan narsa emas. Biz demak na qalbimiz bilan, na zohirimizda bunaqa narsaga intilib talpinmasligimiz kerak ekan. Mana shu narsani tark qilgan odam bu ham juda ham katta sadaqa qilish, Alloh uchun nafsini chetga surish degani, nafsini infoq qilish degani. Abdulloh ibn Muborak rahimahulloh aytgan ekanki, o'zi mana shu eng afzal bo'lgan saxovat degan ekan. Nafsini Alloh uchun tikvorishi, chetga survorishi juda qiyin narsa-da bu. Inson nafsi talpinayotgan dunyo matohlaridan o'zini tiyib, shu nafsini Alloh uchun tikvorish eng afzal saxovat turi degan ekan. Haqiqatan shu Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Alloh taolo
oyatida aytadiki, inna akramakum indallohi atqakum. Allohning huzurida sizlarni eng mukarram bo'lganinglar taqvodorroqlar deydi. Eng buyuk Allohning ikromi bu insonni taqvodor bo'lishga muyassar qilgan. Alloh taolo o'zi taqvodor bandalardan qilsin va karim bo'lgan bandalardan qilsin. Alloh taolo bizani pastkash sifatlardan, baxillikdan o'zi asrasin, panoh bersin va bizni saxovat egalaridan qilsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in.